bugun dasturimizda qozog'iston bo'hrangacha bo'lgan eksport ko'rsatkichlariga qaytdi Xorijiga 37 milliard dollar hajmda mahsulot yuborildi olti yuz ellik milliard dollar qozog'iston kam uglerodli sohaga shuncha investitsiya jarib qildi tafsilotlarni kuzating jahon chempioni qozog'istonlik bayanchi germaniyada bo'lib o'tgan musiqa mundial g'olibi qozog'iston bohrongacha bo'lgan eksport ko'rsatkichlariga erishdi yil boshidan buyon xorijga 37 milliard dollarga teng mahsulot yuborildi shu tariqa tashqi savdo aylanmasida eksport ulushi 60% ga yetdi ayni vaqtda savdo siyosatini rivojlantirish markazi bergan ma'lumotga ko'ra umumiy hajmning 68% xom ashyo, qolgani qayta ishlangan mahsulot eksportning yuksak ko'rsatkichlari neftning tashqi bozorlarda sotilishiga bog'liq 8 oy ichida 19 milliard dollarga qora oltin sotildi mamlakat mahsulotini ko'proq yevropa xitoy va yevro osiyo ittifoqi davlatlari xarid qilmoqda yil boshidan buyon yevropa ittifoqiga 15 milliard dollar qiymatga ega mahsulot yuborildi osmon mamlakatiga 6.5 milliard dollar qiymatga ega mahsulot sotildi mashinasozlik elektr energetikasi qayta tiklanuvchi energiya manbalari va yangi texnologiyalar qozog'iston va germaniya ushbu yo'nalishlarda hamkorlik qilish niyatida mamlakat innovatsiyaviy loyihalarga ega yuksak texnologiyk kompaniyalarni jalb etishdan manfaatdor germaniya biznesi vakillari ham investitsiya hajmini oshirish niyatida ekanligini ta'kidlamoqda наша цель заключается muzokaralar davomida uyg'un nuqtalar topish maqsad qilingan qozog'istonga texnologiyalarni olib kirish qozog'istonda ishlab chiqarilgan qismlar ulushini oshirish ishlab chiqarishni qozog'istonda tashkil etish niyatidamiz shuningdek kadrlar tayyorlash bizdagi ishlab chiqarishlarni raqamlashtirish robotlashtirish zarur bugungi uchrashuv qatnashchilari o'zaro aloqalarni yo'lga qo'yish imkoniyatiga ega biz uchun bu qozog'istondagi dastlabki loyiha mamlakatingizda ulkan imkoniyatlar mavjudligini ko'ryapman biz qayta tiklanuvchi energiya sohasidagi loyihalarga ixtisoslashganmiz shvetsiyadagi yirik loyihalarning biri ustida ishlaganmiz mamlakatingiz quyosh va shamol stansiyalari ishlashi uchun ham yetarli shart sharoitlarga ega qozog'iston <imitation> barqaror rivojlanish maqsadlari global reytingida olti pog'ona yuqoriga ko'tarildi reyting nuqta kz portali bergan ma'lumotga ko'ra respublika ellik to'qqizinchi o'rinni egalladi va braziliya malayziya turkiya singapur o'zbekiston kabi davlatlardan o'zib ketdi eslatamiz ikki ming o'ttizinchi yilgacha barqaror rivojlanish borasida kun tartibiga bmt bosh assambleyasi tomonidan olti yil avval tasdiqlangan bir yuz to'qson uch davlat aholi iqtisodiyot va atrof muhit farovonligiga bog'liq o'n yetti maqsad yuzasidan majburiyat olgan ular qatorida qashshoqlikni bartaraf etish tengsizlik va adolatsizlikka qarshi kurash sayyorani muhofaza etish xalq uchun tinchlik va taraqqiyotni ta'minlash ham bor ikki ming yigirma birinchi yilda tayyorlangan global hisobotga ko'ra qozog'istonda besh maqsad bo'yicha vaziyat yaxshilangani kuzatilgan uch maqsad bo'yicha o'zgarishlar jadal amalga oshirilyapti muhimi birorta ko'rsatkich bo'yicha ortga ketish yo'q kelgusi qirq yil ichida qozog'istonda kam uglerodli texnologiyalarga olti yuz ellik milliard dollar investitsiya kiritiladi natijada ikki ming oltmishinchi yilga borib uglerod neytralligiga erishiladi boshqacha aytganda yana qirq yildan so'ng mamlakatimiz atmosferaga chiqindilar chiqarishni to'xtatadi ularning ko'p qismini mavjud texnologiyalar yordamida bartaraf etish mumkin qolganini o'simliklar va zamin yutib yuboradi bu tadbirlarni amalga oshirish energetiklar ishida katta o'zgarishlarga olib keladi deydi vazir masalan energiya olish uchun ishlatiladigan qazilma boyliklar ulushi uch yarim marta kamayadi va yigirma to'qqiz foizni tashkil qiladi qayta tiklanadigan energiya manbalari ulushi esa hozirgi uch foizdan yetmish foizgacha ortadi сектора требующие наибольший объем инвестиций за 40 лет это производство praizvodseva... kelgusi qirq yil ichida ko'p miqdorda investitsiya talab qiluvchi sohalar qatoriga elektr va issiqlik energiyasi ishlab chiqarish ham kiradi unga uch yuz besh milliard dollar zarur transportga oltmish yetti tog kon va qayta ishlash sanoatiga oltmish besh uy joy kommunal xo'jalikka ellik yetti qishloq xo'jaligiga qirq to'qqiz milliard dollar kerak shu bilan birga ehtiyoj kamayib borayotgani sababli ko'mir neft va gaz qazib olishga yo'llar chinvestitsiya kamayadi shu jumladan hozir hukumat qayta tiklanuvchi energiya mantalariga investitsiyalar jalb etish bilan mashg'ul сектор возобновляемых источников энергии inson huquqlari bo'yicha vakolatli vakilning huquqiy maqomi qonuniy darajada aniq belgilanadi va uning buzilgan inson va fuqaro huquqlarini tiklash bo'yicha vakolatlar kengayadi bugun majlismenlar tegishli qonun loyihasini birinchi o'qishda tasdiqladi deputatlar fikricha birinchi marta taklif etilayotgan bunday mexanizm huquq va erkinliklarni tiklashga katta imkoniyatlar beradi hujjatning kirish qismida vakolatli vakil zimmasiga qonun buzarliklar to'g'risida ma'lumotlarni o'rganish va tahlil qilish shikoyatlar ko'rib chiqilgach natijalarni umumunlashtirish yuklatilgan bu esa unga uzviy faoliyat yuritish va ehtimoliy qoidabuzarliklar oldini olish imkonini beradi deya ta'kidlandi yig'ilishda bundan tashqari vakolatli vakil jinoiy va ma'muriy jihatdan dahlsiz uning qonuniy faoliyatiga aralashish yoki qarshilik qilish javobgarlikka olib keladi keladiны <laughs> нами проект закона об уполномоченном по правам человека biz tasdiqlagan inson huquqlari bo'yicha vakolatli vakil to'g'risida qonun loyihasi davlat rahbari o'rtaga tashlagan siyosiy islohotlar uchinchi paketi asosida ishlab chiqilgan ta'kidlash lozimki toptalgan inson huquqlarini tiklash bo'yicha vakolatli vakil vakolatlari ancha kengaytirilgan shu tariqa fuqaro jamiyati va davlat o'rtasida bog'lovchi rishta vazifasini bajaruvchi mazkur tashkilotni mustahkamlash sari yana bir juda muhim qadam qo'yilganмежду государством и гражданским обществом әлемнің қырықтан астам елінің өкілдері елордада мемлекеттік басқару саласында жаңа цифрлық мүмкіндіктерді дамыту мен енгізуді талқылау үшін бас қосты сұлтанда мемлекеттік қызмет хабының дәстүрлі конференциясы басталды іс шараға үкіметтік органдардың халықаралық ұйымдардың өкілдері сарапшылар ғалымдар қатысуда үш күн ішінде қатысушылар цифрлық инновацияларды енгізу адами ресурстарды басқарудағы ішкі коммуникациялардың рөлі туралы әңгімелеп сондай ақ саланы қазіргідей шындықта одан әрі трансформациялау үшін жаңа тәсіл шешімдер мен идеяларды талқылайды конференция барысында астана мемлекеттік қызмет хабы жүзеге асырып жатқан бір қатар жаңа жобалардың оның ішінде халықаралық жобалардың таныстырылымы өтетінін айта кеткен жөн один из них очень уникальный проект который финансируется правительством кореи направленно ауқымды жобалардың бірі ол корея үкіметі қаржыландыратын орталық азия мен кавказ елдері үшін цифрландыру саласындағы мемлекеттік қызметкерлердің әлеуетін арттыруға бағытталған өте бірегей жоба сондай ақ зерде холдингімен бірлескен тағы бір жоба мемлекеттік басқару саласында инновацияларды іздеуге арналған бұдан басқа біз бүгін мемлекеттік қызметте еңбекақы төлеу жүйелеріне бақылаудың алғашқы қорытындыларын таныстырудамыз сонымен қатар біз алғаш рет пост кеңістіктегі барлық он бес мемлекетті біріктіріп осы елдердегі әкімшілік реформаларға шолу жасады. советских государств и осуществили обзор административных реформ в этих странах астана мемлекеті қызмет хабы елордада ордада 2013 жылдан бастап жұмыс істейді бүгінгі таңда ұйым 42 қатсушы елмен 80 институционалдық серіктестерді қамтиды уже более 8 лет мы сотрудничаем делимся опытом сегіз жылдан астам уақыт біз ынтымақтастық қарым қатынаста тәжірибемізбен бөлісіп әлемдік озық тәжірибені зерттеп келеміз аталмыш хабты үш ел құрғаннан кейін қазір қырықтан астам ел осы хабтың қатысушылары екені бізді қуантады бұл мемлекеттік қызметтің астана хабының мемлекеттік басқарудағы реформалар саласында атап айтқанда мемлекеттік қызметте атқаратын үлкен жұмысының маңыздылығын көрсетеді реформ в государственном управлении в частности в государственной службе o'tgan kecha kunduzda bir ming besh yuz ellik bir fuqaroda koronavirus infeksiyasiga olingan pzr test ijobiy natija berdi bemorlar soni bo'yicha olmati shahri birinchi o'rinda megapolisda ikki yuz o'ttiz holat aniqlandi ikki yuz o'ttiz uch bemor ro'yxatga olingan pavlodar viloyati uchlikda qarag'andi viloyati ham bor mintaqada bir yuz ellik ikki fuqaro xastalandi pandemiya boshlanganidan buyon mamlakatda koronavirus yuqtirganlar soni to'qqiz yuz o'ttiz ikki mingdan ortdi sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra shu kunlarda ellik mingdan ziyod vatandosh koronavirusga qarshi davolanyapti sakkiz yarim mingdan ziyodi shifoxonalarda ta'kidlash lozimki shu kungacha mamlakatda yetti million uch yuz to'qson uch ming bir yuz o'n uch fuqaro emlandi qozog'istonlik yozuvchilar asarlari anqarada bo'lib o'tgan 16 kitob ko'rgazmasida taqdim etildi tadbir doirasida jambil jabayevning ko'r o'g'li poemasi yozuvchi nurg'ali Orazning qazig'urt hikoyalari va shoir Bavurjon qarag'iz ulining kitoblari prezentatsiyasi o'tdi ular turk tiliga tarjima qilingan jambil atamizning ko'r o'g'li degan dastani jambil jabayevning ko'r o'g'li poemasi turk dunyosining bebaho javohiri bo'lib qoladi u ilk marta turk tiliga tarjima qilindi anqaradagi ko'rgazmada qatnashganimiz va adabiyotimizga bo'lgan ulkan qiziqish yuksak yutug'imiz bo'ldi deya olaman mustaqillik tufayli biz ko'plab ilmiy izlanishlarni chuqur tadqiqotlarni amalga oshiryapmiz eng muhimi boy madaniyatimizni dunyo e'tiboriga taqdim etyapmiz. etyapmizүлкен жетістік деп білемі кітап көрмесі рухани мереке ғой end kitob ko'rgazmasi biz uchun ma'naviy bayram ko'p yillardan buyon turk yozuvchilari bilan tig'iz muloqotdamiz ularning asarlarini qozog'istondagi muxlislari uchun tarjima qilamiz ular, ular ham biznikini turkchaga o'giradi qozog'iston mustaqilligining o'ttiz yilligi munosabati bilan qozig'urt hikoyalari turk tilida chop etildi qozig'ur оқиғалары деп аталатын кітабым түрік тілінде басылып шықты ko'rgazmada yuz ming atrofida kitob taqdim etildi uch yuz ellikdan ziyod yozuvchi ikki yuz nashriyot vakillari qatnashdi turkiya parlamenti spikeri mustafa shentob ta'kidlagani kabi mazkur madaniy tadbir ikki mamlakat o'rtasida hamkorlik kengayishiga xizmat qiladi ushbu ko'rgazmada qardosh qozoq xalqining yozuvchilari qatnashayotgani biz uchun sharaf bunday tadbirni o'tkazish har qanday shahar uchun muhim anqara uchun ham shaharda kitobxon yoshlar juda ko'p axir bizda 22 oliy o'quv yurti 300 ming talaba bor Ancha xorijda faoliyat yuritayotgan qozoq tilidagi ommaviy axborot vositalari hamjamiyati tashkil qilindi loyiha o'tandoshlar jamg'armasi tomonidan axborot va ijtimoiy taraqqiyot vazirligi yordamida ro'yobga chiqarilyapti jamg'arma tarqatgan ma'lumotga ko'ra shu kunlarda xorijda sakson sakkizta qozoq tilida ish yurituvchi tashkilot mavjud ularni yagona tashkilotga birlashtirish qozoq tilining axborot maydonini kengaytiradi poytaxtda bo'lib o'tgan yig'ilish yakunlariga ko'ra parlament senati deputati nurto'ri jusup tashkilotga rais etib saylandi тілдік орта әрине көп ә, ә, жағдайда қазір albatta til taqdiriga rossiya mongoliya xitoy o'zbekiston yoki turkiyadagi vatandoshlarimizning til muhiti ham ta'sir ko'rsatadi mazkur hamjamiyatni tuzishdan maqsad axborot maydoni yaratish va qozoq tili tabiatini musaffoligini saqlab qolishdan iborat bu birinchidan ikkinchidan davlat rahbari ta'kidlagani kabi qozoq tili millatlararo aloqa tiliga aylanadigan vaqt keldi aslini aytganda qozoq tili qo'llanish doirasi kengayishi hisobiga gullab yashashda davom etsa uning yanada

qozog'istonlik 22 yoshli bayanchi o'ljas nurlanov nufuzli xalqaro tanlov sevent for kub mondialda g'olib bo'ldi bu bellashuvlar bo'lib o'tayotgan davr mobaynida birinchi marta oliy mukofot qozog'istonlik san'atkorga topshirildi jahon kubogi har yili o'tkaziladigan bayan va akkordion ijrochilarini tanlovi g'oliblariga beriladi uning tashkilotchisi akkardionchilar xalqaro konferensiyasi joriy yilda nufuzli tanlov germaniyaning myunxen shahrida o'tkazildi qozog'istonlik bayan ustasi o'ttiz ikki yoshgacha bo'lganlar orasida g'olib bo'ldi ta'kidlash lozimki o'ljos nurlanov o'ttizdan ziyod xalqaro tanlovlar sovrindori beshta festival ishtirokchisi подготовка к этому конкурсу безусловно была очень тяжелой долгой и психологически трудной соответственно ночто этой <mallan> ushbu tanlovga uzoq tayyorlandim jisman va ruhan bu ishlar oson kechmadi ushbu g'alaba sari bolaligimdan yo'l bosdim deya olaman har yili har bir tanlovda chiqishimda tajribam ortdi o'z uslubimni qiyofamni shakllantirdim joriy yilda esa o'zimni to'la namoyon eta oldim dasturimda bayan uchun barokko romantizm davridan boshlab zamonamizdagi bastakorlar yozgan asarlarigacha bor bu ijod namunalarini har biri beqiyos пroиzvedении <tomuz> начиная от эпохи bоrokко романтизма и заканчивая нашими современными композиторами для баяна. И каждое произведение в своем роде оно уникально.